ayni paytga kelib jamoa 9-o'rinda. Ochkolar farqi anchagina birinchi davra yakuniga yetayotgan paytida mana kutib olamiz jamoalarni maydonga Olimpik va Metallurg a'zolari chiqib kelishyapti. Ular turni yakunlab beradi. Kristina Sirida, uchrashuv nazoratchisi Dmitriy Roman, komissar Jamshid Imomov. Hakamlar guruhi bizga namoyish etilyapti. Keladigan 2 nafar futbolchi diskvalifikatsiya sabab jamoaga yordam bera olmaydi. Shahzod Toirov hamda Abdurauf Buriyev. Kapadze bugun 4 o'sib borayotganligini aytib o'tishimiz kerak. Metallurg 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi. Ko'proq oldingi chiziqda 3 nafar futbolchi ko'rsatilgan bo'lsa, bu farqi yo'q. Salgan jamoa bilan yaxshi o'yin o'tkaza oladi. Bu yil faqat bu yil emas, o'tgan yil ham buni Kapadze shogirdlari ko'rsatib bergan edi. Dastlabki daqiqalarda hozircha to'p nazoratiga e'tibor qaratilyapti do'stlar. Vesko Stishevich bizga namoyish etildi. Ushbu murabbiyni ba'zi bir fikrlarini aytib o'taman. Hozir Olimpikning hujumi darvoza tomon zarba bilan tugadi, lekin bu o'ynashga berish ham kerak. Bu yerda Odilovga to'p yetkazib berildi. Alisher to'pni egallab oldi, pastlatib yetkazib berdi jarima maydonchasi markaziga. Hisob ochilishi ham mumkin edi. O'tib ketdi Otabekdan to'p, pik futbolchisidan maydon tashqarisiga chiqib ketdi menimcha. Mana ko'ramiz yana bir marta. Ha. Ortiqovning qo'lidan to'p chiqib ketgan. Ammo Sidiqov yo'nalishni darvozaga qarab burganida hisob xavfni bartaraf etib olgach, jamoa hujumga boryapti va birga bir vaziyat yuzaga kelishi mumkin Abdumannonovda, lekin bu yerda unga nisbatan qoida buzildi va qizil kartochka voqealari mana shunday boshlandi. Varni ham ko'rib o'tirmasdan hozir to'pni egallab olgandan keyin mana bu yerda o'yindan tashqari holat yo'q bo'lsa, to'p oshirilayotgan mahalda menimcha yo'q mana. Ha, yo'q, chunki bu yerda keyinchalik O'rinboyev to'pni uzatdi Bektemirga. Kasblari ko'rishi ham mumkin. Ha, qadrli do'stlar, eshitdimi? Har qalay bu yerda e'tirozlar bildirishyapti. Menimcha qizil kartochka hozir bekor qilinishi mumkin. Yaqqol yeta olmasdan ushlab qolib to'xtatmagani rost bu. O'zim ko'raman dedi. Yo'q, o'zi ham ko'rmadi va toza o'yin deb baholadi. Qizil kartochka bekor qilindi. To'pni qaytardi sherigiga. Metallurgda Shahzodbek Ofurbekov tezkor o'yinchi ortga qaytardi. O'rinboyev kurash olib bordi. Zarbalarga nisbatan qoida buzildi, jarima ishladi, o'z tepsi ham kerak. Kartochkasi bor ekan bu qo'pollikni harakatida. Zarba yo'llandi, to'p qaytdi, Palich intildi. Odilov mana qarang, xato himoyadan chiqib ketishdi Metallurg futbolchilarida, natijada jarima zarbasi ishlab oldi mezbon. Jasur tepsa kerak. Jaloliddinov zarba yo'lladi va gol! Golmisan gol. Bu super gol. Bu iyun oyining eng chiroyli goli bo'lishi mumkin. Bu jasur. Bu otlar bunday gollar bo'lmasligi mumkin. Lekin futbol yulduzlari ichida ligada yo'qolib qolmayotgan va mana bunday gollari bilan mana yosh yulduz Jasur Jaloliddinov chempionatni bezayapti. Ijroga e'tibor qarating. Juda chiroyli gol. Faoliyatidagi eng chiroylilardan biri bo'lsa kerak Jasurning bu gol. Shunchaki qoyil, tasanno, olqishlar. Darvozabon ham tomosha qildi. Bu mavsum juda bir marta juda og'ir jarohat oldi. Andijonga qarshi kechgan safar uchrashuvida shundan ketib qolganligi ko'pchilikning esida bo'lsa kerak. Qaytdi, hammasi joyida. Qaysi mana shu yigit o'yinni kuchaytirishi mumkin. Ergash Ismoilov, Daliyar Sharipov. Hozir e'tirozlar yangradi. Hakam esa kartochka ko'rsatmoqda Metallurg a'zosiga. Endi o'sha mahalda. Oh, qani.
Oo. Yaxşı məs bu. Oho, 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 oho. Doğrudan doğru zarba ku bu. Ha, top kentilgandek boldu, yetmedi, bor ketdi hujumga Metalluk. Sabahlı Orunboya, kırıp bor yaptı, kanatka topni yetkazib berdi, zarba nolikdi. Hal qiluvchi golni urgan futbolchi, yoshlar mundialida. Tezlikni oshirish kimdir yemo? Odilov Shamsiyev uchkariga Mamad Sidiqov zarba berdi. Zo'r to'xtatdi to'pni. 17-chi raqamli futbolchining zarbasi mana hujum zo'r to'xtatib oldi. Qoida buzildi. Bu kartochka, bu qizil. Bu qizil. To'g'ridan to'g'ri o'yin. Hakam yonma-yon turibdi. Qarorni o'zgartirmasa kerak. Xo'p. Mana hakam ham shu yerda ko'rdingiz. Nariga tarafda emas edi, lekin zarba berganligi va qanchalik raqib bu zarbadan aziyat chekkanligini hakam eshitdi ham da bu yerda. Va ikkilanmasdan Husnid G'ofurovga qizil kartochka ko'rsatdi va maydondan chetlatyapti. Endi Metalluk shundoq ham hisobda ortda borayotgan jamoalardan yakkol ajralib turibdi. Ushbu futbolchining o'yini. Sol bor, jarima zarbasi ishlab olyapti. Mehmonlar hisobni tenglashtirish imkoniyati ham bor. Ularda ham Jasur Jaloliddinov kabi to'p tepadigan o'yinchi bormi? Qadrli do'stlar, bu yerda tushunarsiz holat, ha, o'yindan tashqari boya kartochkaga olgan o'yinchi bekorga tortishmagan ekan. U VAR uchun ham bu tarafda zarba gol! Mana sizga javob. Standartlardan kiritilayotgan gollar bugun o'yinni bezayapti. Va o'sha darvozani burchagiga ikkinchi martani to'pni qabul qilib olyapti. Zarba juda kuchli. Darvozabon tashlandi, ulgurmadi. O'ng oyoqda berilgan zarba va chiroyli gol. Bu yerda biroz pastroqqa bordi, lekin ikkala ijroda farq bor, ammo bu ham juda chiroyli gol. Chiroy borasida bir-biri bilan tortishadigan gol. O'rinboyev. Burubar. Mana jang. Endi Shamsiyevga Beyzot yuqoridan ko'tardi. Churaqo'ziyev shoshildi. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Zarba yo'llandi va gol! Kasminin! Metalluk ikkita gol urib ketyapti. Qandaydir daqiqalar oralig'ida. Hozir Kasmininning yashirin yetkazib yubordi. Mana bu vaziyatda qarang, qarang. Top oshirib berilyapti yuqoridan. Temirov oshirdi va Kasminin kuzatib, ko'rib, qarab darvozaga to'pni yo'llayapti va gol uryapti. VAR esa bu golni bekor qilishi ham mumkin ekan. Hozir biz takroriy lavhalarni ko'rayotganda Olimpik o'yinchisi yiqilib qolganligini ko'rdingiz, u nimaga yiqildi degan savolga javob qidiryapti hakamlar. May qoladi. Mana bu joyini o'zida ko'rsatishga harakat qilishyapti. Qaror qabul qilingandan keyin ko'ramiz. Gol bekor qilindi. Qo'pollik bor deb baholandi. Metalluk goli inobatga olinmadi. Kuchaytirish maqsadida surildi. O'rinboyev zarba gol! Zabihillo O'rinboyev bu uchrashuv qahramoni. Kichik imkoniyat bo'ldimi? Hammasini to'g'ri baholay oladi. O'rinboyev yana chiroyli gol uryapti. Yapti bizga. Mana endi takroran ko'ramiz. Mana qarang. Bu yerda to'pni egallab oldi O'rinboyev. Qiyin vaziyat. Lekin zarba berish uchun sharoit bormi? Hammasini bir zumda baholadi. To'p uchun kurashib egallab olyapti. Mana bittada o'ziga moslashtiryapti. Darvozaga qarayapti, tepayapti, gol uryapti va dublni rasmiylashtiryapti. Surib yubormadim raqib o'yinchisini deb balki VAR hozir ko'rib chiqayotgandir. Yo'q, to'xtab turing dedi murabbiylar. To'p yuqoridan o'yinga kiritildi. Zarba Kasminin qaytardi. To'p uzoqlashtirildi. Hujum hali tugamadi. Olimpik hujumda Kasminin, Xudoshkur Sattorov, to'p unga tegdi. Shamsiyev, G'iyosov. Zarba! To'sin ustun qutqardi hozir. Ibrohimning zarbasidan keyin Metalluqni yana zarba.